Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, aziz vatandoshlar, hurmatli kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan xadimgidek Suhrob, siz Samarqand uylar kanalini kuzatyapsiz. Bugun sizlarga Novostroykalardan tayyor remontligisi va rasrochkaga sotiladigan korobka holatda bo'lgan uylarni ko'rsatib beraman. Bu Novostroykamiz Samkoch hududida joylashgan. Bu yerdan juda ham ko'p videorolik chiqarganmiz. Kim agar bizni ko'rib borayotgan bo'lsa, bilashadi bu domni. Hozir domni joylashgan joyini ko'rsatib o'tamiz. Marhamat, videoni oxirigacha tomosha qiling va do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, chunki bizda juda ham zo'r variantlar chiqib boradi. 3-4 ta videorolik tayyorlaganmiz bu yerdan, bitta-bitta videosini chiqarib boramiz. Marhamat, videoni boshlaylik. Xo'p, do'stlar, bu yerda mana shunday P obrazni dom tushgan. Mana bu tomoni uje tayyor, remontligisi bor bu yerda, fahmasi. Bu tomoni mana hozir bir podizlik ko'tarildi. Bu liftlik bo'ladi. Ularda lift yo'q. Mana shunisida bor lift. Rasrochkaga olish imkoniyati 1 yillik muddati bor. Xohlagan etajingizdan, xohlagancha kvadratli, xohlagancha xonalar soni bor. Eng kichkina kvadrati 45 kvadrat metrdan boshlanadi, bu yog'i 120 metr kvadratgacha. Narxi 5 million 700 ming so'mdan 1 kvadrat metri. 1 yil rasrochka qilib olsangiz bo'ladi. Boshlang'ich to'lovi Boshlang'ich to'lov 30% dan boshlanadi. Oldindan 30% to'lov, qolgani 1 yil muddatga rasrochka. Narxi 5 million 700 ming so'mdan. Agar naqdga 100% olaman desangiz, bu yanada arzon bo'ladi narxi. Mana shunday. Ichkariga kirib o'tirmayman, hozir bu yerda ustalar ishlayapti. Keyinchalik keyingi videolarda bu yerdan ichkaridan ham videorolik tayyorlaymiz, xudo xolasa. Mana fasad qismi uje tayyor, pasti. Bitta travertin qiladi, mana nimasi bo'lgan, zatirkasi bo'lgan. Tomi yopiladi mana. Tomni ham uje yopilish boshlangan. Kadastri bu uydi, bularniki chiqqan, tayyor bo'lgan uydi chiqqan. Mana shu domniki fevral-mart oylarida kadastr hujjatlari chiqadi. Do'stlar, hozir 4-chi etajdan 3 xonalik tayyor kvartirani ko'ramiz. Marhamat, videoni oxirigacha tomosha qiling va do'stlaringiz bilan ulashing. Mana podizga kirish qismi. Bu domda lift yo'q. Narga qurilgan tayyor, narga qurilgan uyda lift bo'ladi lekin. Hozir mana zina bo'ylab 4-chi etajga ko'tarilamiz. Do'stlar, 4-chi etajga ko'tarildik, mana podizning ko'rinishi. Xonadonimizning eshigi mana shu, kirish eshigi. Hozir ichkari remontlarni ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana prixoshka, hol, remontlar juda ham ajoyib bo'lgan. Xo'p, mana shu lustrasi yonmaymikan buni? Mana patolog qismi, lustra qo'yilgan, gipsokarton asishina qilingan. Devor mana shu tomonlar aboy, mana shu yerga dekor qilingan. Pol qismi kafel, uyimizda hamma pol joylarida issiq pol qilingan. Isitish moslamasi. Issiq pol mana kirish eshigi, prixoshka. Xo'p. 3 xona, 84 metr kvadrat. Mana bu yerda to'g'rimizda bitta xona bo'ladi. Mana shu xonasi bitta kattalar uchun yotoqxona. Xo'p, mana shu joy aboy, mana juda ham chiroyli aboy qilingan. Pol qismi laminat. Patolog gipsokartondan to'rt burchak shaklda lyustrasi bor. Bu tomonda mana televizor uchun joy qoldirilgan. Ko'rishingiz mumkin. Mana shunday bitta xonasi. Bu kattalar uchun yotoqxona. Bu yerga mana 9 palni kravat uchun mo'ljallangan. Hozir keyingi xonasini ko'ramiz. Sanozullar bu yerda razdelni. Mana shu hojatxona bo'ladi. Juda yaxshi kafellardan yopishtirilgan patolog. Mana shunday ko'rinishga ventilyatsiya ishlab turibdi, bor. Oyoqdagilari ham kafel qilingan. Bunisi vanna. Mana vannasi. Kafel. Quritish moslamasi, bu yerda mana katta oyna qo'yilgan. Patolog pasti bo'lgan. Mana bu yerda bitta bolalar uchun yotoqxona. Mana shu xonasi go'h o'tishgan. Mana patologi. Pollar laminat, devorlari aboy qilingan. Eshiklari ham juda ham yaxshi, oq rangdagi MDF eshiklardan. Mana shunday ko'rinishi. Bu xonamiz zal hisoblanadi. Juda ham katta zal tushgan.
Patolog natijimi bugün, lüstrası bor. Doğrumuzda bana televizör için joy qilingan, mana shunday dekorativni remontda. Mana abuylarını ko'rsataman, juda ham sifatli, yaxshi abuylardan yopishtirilgan. Pol qismi, hamma joyda issiq pol qilingan. Radiator emas, issiq pol, isitish moti emas. Bu yerda bitta kuxna bo'lyapti. Oshxona, mana shunday kafel qilingan, gaz plitasi yo'q, qo'yish kerak. Bu yerda xolodilnik o'rni. Ana kuhne garnitürler. Derizası bor kuhnede. Kuhneden balkonga çıkamız. Balkonu görünüşünü hazır kuramız. Balkon çağızı güzel mi yakışı? Bana ben şeyde bir 2G2 balkon bor. Bir de şort kakılıngan. Bir de onun için de iki de üstüm tuttum onu. Bana şimdi turtinchi etajdan bana taşkarını görünüşü. Mana shu uylardan rasrochka bor, yana bir bor aytib o'taman. Korobka holatda topshiriladi, narxi 5700 ming so'mdan. Hozir uyning narxini aytib o'taman. Bu uyimiz 84 metr kvadrat, umumiy maydoni 3 xona, 4-chi etaj, kadastr hujjatlari bor. Bu uy faqat naqdga sotilar ekan do'stlar. Uyimizning narxi 50 ming dollar savdosi bor. Bu oxirgi narx emas. Kimga qiziq bo'lsa marhamat telefon qilingizlar, fikr va takliflaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.